bormaydi. Assalomu alaykum. Ichki ishlardan Qurbonovman. Assalomu alaykum. Nima xizmat aka? Mana shu kelasi zo'rlamoqchi bo'ldi meni. Bu g'irt tuhmatchi, shantajchi ekan-u. Meni peshanam sho'r ekan. Yana bu qarih qamalib ketdi. Odiliy kesilgur. Shantaj! Baqirmang, mahkamada gaplashamiz. Men nima deyapsan? Qayerdan olding bunaqa gapni? Aldayapti bu. Uyimdan chiqib ketishmayapti. Ikkalasini zo'rlamoqchi bo'lishdi meni. Sekin aka, baqirmang. Tinch qo'y. Ozgina o'ziga kelsin. Unga ham oson emas. Sen bunaqa yubka kiymagan. Meni rashkim yomon bilasan. Chiqishmayapti. Meni boshimni yording-ku. Men o'zimni himoya qildim. Yordam beringlar. Uyimga ayollarni olib kelishgan tepada qizlar bor. Yo'q, ey. Sizni xotiningiz bo'lsa, qanaqa qilib akangizga yerga tegib oladi? Shuncha pulni qayerdan olamiz? Eshitdingiz aka, agar arizasini qaytarib olmasa, kirib ketib qolish. Salom hammaningizga yana bir bor salom. Agar siz Rangsiz gullar serialining 116 qismidagi hissiy roller coasterni tomosha qilgan bo'lsangiz, hozir hammasini hazm qilishga harakat qilib o'tirgandirsiz. Men ham xuddi shundayman. Keling, bu bo'lib o'tgan voqealarni muhokama qilaylik va eng muhimi 117 qismda bu voqealar bizni qayerga olib borishini bashorat qilishga harakat qilaylik. Avval 116 qismdagi eng katta voqea haqida gapiraylik. Ushbu epizod asosiy qarama-qarshilikni yakunladi va ko'plab sirlar oshkor bo'ldi. Bosh qahramonning uzoq vaqtdan beri davom etayotgan azobi va uning qarorlari barchamizni hayron qoldirdi. Oilaviy nizolar yangi bosqichga ko'tarildi va sodiqlik sinovdan o'tkazildi. Yon hikoyalardagi personajlarning qarorlari kelajakdagi voqealar uchun asos yaratdi. Bu nafaqat dramatik effekt uchun edi. Bu sahna butun hikoya dinamikasini o'zgartirdi. Rejissyor personajlarning jismoniy tili va didli gaplardan keyingi jimlik orqali ularning ichki kechinmalarini ajoyib tarzda yetkazishga muvaffaq bo'ldi. Bu sahnada g'azab, achchiq umidsizlik va yashirin istaklar uyg'un edi. Endi hammaning fikriga tushgan asosiy savol: endi nima bo'ladi? Ushbu portlashning oqibatlari 117 qismni belgilab beradi. Shuning uchun stolda qolgan parchalar bilan tanishib chiqaylik. Birinchidan, bizda asosiy qahramon bor. U o'zining eng kartasini o'ynadi. U yanada ishonchli bo'lib qoladimi yoki o'zining ochiqligidan pushaymon bo'lib, orqaga chekinishga harakat qiladimi? Va uning raqibi haqida nima deyish mumkin? Uning yashirin maqsadlari oshkor bo'ldi. U tushuntiradimi, oqlaydimi yoki qolgan narsalarini himoya qilish uchun yanada shafqatsiz bo'lib qoladimi? Va yashirincha tomosha qilayotgan uchinchi shaxsni unutmaylik. U endi xavfli ma'lumotga ega, u undan yordam berish uchun, shantaj qilish uchun foydalanadimi yoki uni noto'g'ri odamga aytib, vaziyatni yanada murakkablashtiradimi? Shunday qilib, 117 qism uchun mening taxminlarim quyidagicha. Bu epizod hisob-kitob yoki tarqalgan parchalar deb nomlanishi mumkin. Salom hammaningizga yana bir bor salom. Agar siz Rangsiz gullar serialining 116 qismidagi hissiy roller coasterni tomosha qilgan bo'lsangiz, hozir hammasini hazm qilishga harakat qilib o'tirgandirsiz. Men ham xuddi shundayman. Keling, bu bo'lib o'tgan voqealarni muhokama qilaylik va eng muhimi 117 qismda bu voqealar bizni qayerga olib borishini bashorat qilishga harakat qilaylik. Avval 116 qismdagi eng katta voqea haqida gapiraylik. Ushbu epizod asosiy qarama-qarshilikni yakunladi va ko'plab sirlar oshkor bo'ldi. Bosh qahramonning uzoq vaqtdan beri davom etayotgan azobi va uning qarorlari barchamizni hayron qoldirdi. Oilaviy nizolar yangi bosqichga ko'tarildi va sodiqlik sinovdan o'tkazildi. Yon hikoyalardagi personajlarning qarorlari kelajakdagi voqealar uchun asos yaratdi. Bu nafaqat dramatik effekt uchun edi. Bu sahna butun hikoya dinamikasini o'zgartirdi. Rejissyor personajlarning jismoniy tili va didli gaplardan keyingi jimlik orqali ularning ichki kechinmalarini ajoyib tarzda yetkazishga muvaffaq bo'ldi. Bu sahnada g'azab, achchiq umidsizlik va yashirin istaklar uyg'un edi. Endi hammaning fikriga tushgan asosiy savol: endi nima bo'ladi? Ushbu portlashning oqibatlari 117 qismni belgilab beradi. Shuning uchun stolda qolgan parchalar bilan tanishib chiqaylik. Birinchidan, bizda asosiy qahramon bor. U o'zining eng kartasini o'ynadi.
U yanada ishonchli bo'lib qoladimi yoki o'zining ochiqligidan pushaymon bo'lib, orqaga chekinishga harakat qiladimi? Va uning raqibi haqida nima deyish mumkin? Uning yashirin maqsadlari oshkor bo'ldi. U tushuntiradimi, oqlaydimi yoki qolgan narsalarini himoya qilish uchun yanada shafqatsiz bo'lib qoladimi? Va yashirincha tomosha qilayotgan uchinchi shaxsni unutmaylik. U endi xavfli ma'lumotga ega, u undan yordam berish uchun, shantaj qilish uchun foydalanadimi yoki uni noto'g'ri odamga aytib, vaziyatni yanada murakkablashtiradimi? Shunday qilib, 117 qism uchun mening taxminlarim quyidagicha. Bu epizod hisob-kitob yoki tarqalgan parchalar deb nomlanishi mumkin. Salom hammaningizga yana bir bor salom. Agar siz Rangsiz gullar serialining 116 qismidagi hissiy roller coasterni tomosha qilgan bo'lsangiz, hozir hammasini hazm qilishga harakat qilib o'tirgandirsiz. Men ham xuddi shundayman. Keling, bu bo'lib o'tgan voqealarni muhokama qilaylik va eng muhimi 117 qismda bu voqealar bizni qayerga olib borishini bashorat qilishga harakat qilaylik. Avval 116 qismdagi eng katta voqea haqida gapiraylik. Ushbu epizod asosiy qarama-qarshilikni yakunladi va ko'plab sirlar oshkor bo'ldi. Bosh qahramonning uzoq vaqtdan beri davom etayotgan azobi va uning qarorlari barchamizni hayron qoldirdi. Oilaviy nizolar yangi bosqichga ko'tarildi va sodiqlik sinovdan o'tkazildi. Yon hikoyalardagi personajlarning qarorlari kelajakdagi voqealar uchun asos yaratdi. Bu nafaqat dramatik effekt uchun edi. Bu sahna butun hikoya dinamikasini o'zgartirdi. Rejissyor personajlarning jismoniy tili va didli gaplardan keyingi jimlik orqali ularning ichki kechinmalarini ajoyib tarzda yetkazishga muvaffaq bo'ldi. Bu sahnada g'azab, achchiq umidsizlik va yashirin istaklar uyg'un edi. Endi hammaning fikriga tushgan asosiy savol: endi nima bo'ladi? Ushbu portlashning oqibatlari 117 qismni belgilab beradi. Shuning uchun stolda qolgan parchalar bilan tanishib chiqaylik. Birinchidan, bizda asosiy qahramon bor. U o'zining eng kartasini o'ynadi. U yanada ishonchli bo'lib qoladimi yoki o'zining ochiqligidan pushaymon bo'lib, orqaga chekinishga harakat qiladimi? Va uning raqibi haqida nima deyish mumkin? Uning yashirin maqsadlari oshkor bo'ldi. U tushuntiradimi, oqlaydimi yoki qolgan narsalarini himoya qilish uchun yanada shafqatsiz bo'lib qoladimi? Va yashirincha tomosha qilayotgan uchinchi shaxsni unutmaylik. U endi xavfli ma'lumotga ega, u undan yordam berish uchun, shantaj qilish uchun foydalanadimi yoki uni noto'g'ri odamga aytib, vaziyatni yanada murakkablashtiradimi? Shunday qilib, 117 qism uchun mening taxminlarim quyidagicha. Bu epizod hisob-kitob yoki tarqalgan parchalar deb nomlanishi mumkin. Aniqlashi va uning dunyosi qulashiga qaratilgan edi. Bu ochilish u suhbatni eshitganida, dalil topganida yoki barcha narsalarni birlashtirganida ham aslida halokatli edi. Uning ko'z o'ngida butun hayoti kulga aylanayotganini ko'rdik. Ukasiga bo'lgan ishonchi, Sanjar bilan orzu qilgan kelajagi hammasi kulga aylandi. Uning Guzal bilan bo'lgan to'qnashuvi to'la hissiyot va kuch bilan to'lgan edi. Bu faqat bolalar o'rtasidagi tortishuv emas, balki uning yuziga chizilgan chuqur nohaqlik edi. Guzalning himoyalari, uning sevgi va taqdir haqidagi oqlovlari Malikaning haqiqiy qayg'iga qarshi bo'sh edi. Endi 101 qism uchun taxminlar qanday? Oila ichidagi zaif tinchlik endi yo'q. Keyingi qismda Farhodning jahli eng yuqori cho'qqisiga yetish kutilmoqda. U va Sanjar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ehtimol kuch ishlatish bilan to'qnashuv deyarli mumkin emasdek ko'rinadi. Bu faqat so'z urushi bo'lmaydi, jismoniy to'qnashuv yoki haqiqatni hammaga ochib beradigan jamoatchilik skandalining xavfi ham katta. Malika uchun 101 qism uning qayg'udan mustahkamlikka yetadigan og'ir yo'lining boshlanishi bo'lishi mumkin. U qayg'uga botadimi yoki bu noaniqlik uning ichida yangi kuch uyg'otadimi? Biz uning hayoti va ukasi bilan munosabati haqida qiyin qarorlarni qabul qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Guzal esa bu voqeaga yuzma-yuz kelishi kerak bo'ladi. Sir asosiy shaxslar bilan ochildi va endi uni xatolar ortida yashira olmaydi. U faqat Malikaga emas, balki oila ichidagi o'zining olib kelgan to'liq zararni ham qabul qilishga majbur bo'ladi. Savol shunda, u haqiqatan ham kechiradimi yoki o'z harakatlarini oqlashda davom etadimi? Va nihoyat barcha ko'zlar Sanjarda. 101 qism uni burchakka sigadi. U tanlov qilishi kerak bo'ladi, ammo eng muhimi
u Farhod va keng oiladan sud va oqibatlarga duch kelishi lozim. Uning obro'si, munosabatlari va vaziyatni boshqarish qobiliyati hammasi jiddiy xavf ostida. 100 qism hamma narsani buzdi. 101 qism esa buzilishni boshqarish haqida. Diqqat qiling, chunki drama aynan shu yerdan kuchayadi. Keling, Rangiz gullari serialining 100 qismiga chuqur tahlil qilaylik va keyingi 101 qismda kutilayotgan voqealarni ko'rib chiqaylik. Bu oddiy qism emas edi. Barcha uzoq davom etgan tarangliklar va sirlar qaynash nuqtasiga yetib, serial uchun muhim burilish nuqtasini tashkil etdi. Bu qismning butun kuchi Malikaning Sanjar va Guzal haqidagi orzusi bilan rostlikni aniqlashi va uning dunyosi qulashiga qaratilgan edi. Bu ochilish u suhbatni eshitganida, dalil topganida yoki barcha narsalarni birlashtirganida ham aslida halokatli edi. Uning ko'z o'ngida butun hayoti kulga aylanayotganini ko'rdik. Ukasiga bo'lgan ishonchi, Sanjar bilan orzu qilgan kelajagi hammasi kulga aylandi. Uning Guzal bilan bo'lgan to'qnashuvi to'la hissiyot va kuch bilan to'lgan edi. Bu faqat bolalar o'rtasidagi tortishuv emas, balki uning yuziga chizilgan chuqur nohaqlik edi. Guzalning himoyalari, uning sevgi va taqdir haqidagi oqlovlari Malikaning haqiqiy qayg'iga qarshi bo'sh edi. Endi 101 qism uchun taxminlar qanday? Oila ichidagi zaif tinchlik endi yo'q. Keyingi qismda Farhodning jahli eng yuqori cho'qqisiga yetish kutilmoqda. U va Sanjar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ehtimol kuch ishlatish bilan to'qnashuv deyarli mumkin emasdek ko'rinadi. Bu faqat so'z urushi bo'lmaydi, jismoniy to'qnashuv yoki haqiqatni hammaga ochib beradigan jamoatchilik skandalining xavfi ham katta. Malika uchun 101 qism uning qayg'udan mustahkamlikka yetadigan og'ir yo'lining boshlanishi bo'lishi mumkin. U qayg'uga botadimi yoki bu noaniqlik uning ichida yangi kuch uyg'otadimi? Biz uning hayoti va ukasi bilan munosabati haqida qiyin qarorlarni qabul qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Guzal esa bu voqeaga yuzma-yuz kelishi kerak bo'ladi. Sir asosiy shaxslar bilan ochildi va endi uni xatolar ortida yashir olmaydi. U faqat Malikaga emas, balki oila ichidagi o'zining olib kelgan to'liq zararni ham qabul qilishga majbur bo'ladi. Savol shunda, u haqiqatan ham kechiradimi yoki o'z harakatlarini oqlashda davom etadimi? Va nihoyat barcha ko'zlar Sanjarda. 101 qism uni burchakka sigadi. U tanlov qilishi kerak bo'ladi, ammo eng muhimi, u Farhod va keng oiladan sud va oqibatlarga duch kelishi lozim. Uning obro'si, munosabatlari va vaziyatni boshqarish qobiliyati hammasi jiddiy xavf ostida. 100 qism hamma narsani buzdi. 101 qism esa buzilishni boshqarish haqida. Diqqat qiling, chunki drama aynan shu yerdan kuchayadi. Aniqlashi va uning dunyosi qulashiga qaratilgan edi. Bu ochilish u suhbatni eshitganida, dalil topganida yoki barcha narsalarni birlashtirganida ham aslida halokatli edi. Uning ko'z o'ngida butun hayoti kulga aylanayotganini ko'rdik. Ukasiga bo'lgan ishonchi, Sanjar bilan orzu qilgan kelajagi hammasi kulga aylandi. Uning Guzal bilan bo'lgan to'qnashuvi to'la hissiyot va kuch bilan to'lgan edi. Bu faqat bolalar o'rtasidagi tortishuv emas, balki uning yuziga chizilgan chuqur nohaqlik edi. Guzalning himoyalari, uning sevgi va taqdir haqidagi oqlovlari Malikaning haqiqiy qayg'iga qarshi bo'sh edi. Endi 101 qism uchun taxminlar qanday? Oila ichidagi zaif tinchlik endi yo'q. Keyingi qismda Farhodning jahli eng yuqori cho'qqisiga yetish kutilmoqda. U va Sanjar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ehtimol kuch ishlatish bilan to'qnashuv deyarli mumkin emasdek ko'rinadi. Bu faqat so'z urushi bo'lmaydi, jismoniy to'qnashuv yoki haqiqatni hammaga ochib beradigan jamoatchilik skandalining xavfi ham katta. Malika uchun 101 qism uning qayg'udan mustahkamlikka yetadigan og'ir yo'lining boshlanishi bo'lishi mumkin. U qayg'uga botadimi yoki bu noaniqlik uning ichida yangi kuch uyg'otadimi? Biz uning hayoti va ukasi bilan munosabati haqida qiyin qarorlarni qabul qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Guzal esa bu voqeaga yuzma-yuz kelishi kerak bo'ladi. Sir asosiy shaxslar bilan ochildi va endi uni xatolar ortida yashir olmaydi. U faqat Malikaga emas, balki oila ichidagi o'zining olib kelgan to'liq zararni ham qabul qilishga majbur bo'ladi. Savol shunda, u haqiqatan ham kechiradimi yoki o'z harakatlarini oqlashda davom etadimi? Va nihoyat barcha ko'zlar Sanjarda.
101 qism uni burchakka sigadi. U tanlov qilishi kerak bo'ladi, ammo eng muhimi, u Farhod va keng oiladan sud va oqibatlarga duch kelishi lozim. Uning obro'si, munosabatlari va vaziyatni boshqarish qobiliyati hammasi jiddiy xavf ostida. 100 qism hamma narsani buzdi. 101 qism esa buzilishni boshqarish haqida. Diqqat qiling, chunki drama aynan shu yerdan kuchayadi. Keling, Rangiz gullari serialining 100 qismiga chuqur tahlil qilaylik va keyingi 101 qismda kutilayotgan voqealarni ko'rib chiqaylik. Bu oddiy qism emas edi. Barcha uzoq davom etgan tarangliklar va sirlar qaynash nuqtasiga yetib, serial uchun muhim burilish nuqtasini tashkil etdi. Bu qismning butun kuchi Malikaning Sanjar va Guzal haqidagi orzusi bilan rostlikni aniqlashi va uning dunyosi qulashiga qaratilgan edi. Bu ochilish u suhbatni eshitganida, dalil topganida yoki barcha narsalarni birlashtirganida ham aslida halokatli edi. Uning ko'z o'ngida butun hayoti kulga aylanayotganini ko'rdik. Ukasiga bo'lgan ishonchi, Sanjar bilan orzu qilgan kelajagi hammasi kulga aylandi. Uning Guzal bilan bo'lgan to'qnashuvi to'la hissiyot va kuch bilan to'lgan edi. Bu faqat bolalar o'rtasidagi tortishuv emas, balki uning yuziga chizilgan chuqur nohaqlik edi. Guzalning himoyalari, uning sevgi va taqdir haqidagi oqlovlari Malikaning haqiqiy qayg'iga qarshi bo'sh edi. Endi 101 qism uchun taxminlar qanday? Oila ichidagi zaif tinchlik endi yo'q. Keyingi qismda Farhodning jahli eng yuqori cho'qqisiga yetish kutilmoqda. U va Sanjar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ehtimol kuch ishlatish bilan to'qnashuv deyarli mumkin emasdek ko'rinadi. Bu faqat so'z urushi bo'lmaydi, jismoniy to'qnashuv yoki haqiqatni hammaga ochib beradigan jamoatchilik skandalining xavfi ham katta. Malika uchun 101 qism uning qayg'udan mustahkamlikka yetadigan og'ir yo'lining boshlanishi bo'lishi mumkin. U qayg'uga botadimi yoki bu noaniqlik uning ichida yangi kuch uyg'otadimi? Biz uning hayoti va ukasi bilan munosabati haqida qiyin qarorlarni qabul qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Guzal esa bu voqeaga yuzma-yuz kelishi kerak bo'ladi. Sir asosiy shaxslar bilan ochildi va endi uni xatolar ortida yashir olmaydi. U faqat Malikaga emas, balki oila ichidagi o'zining olib kelgan to'liq zararni ham qabul qilishga majbur bo'ladi. Savol shunda, u haqiqatan ham kechiradimi yoki o'z harakatlarini oqlashda davom etadimi? Va nihoyat barcha ko'zlar Sanjarda. 101 qism uni burchakka sigadi. U tanlov qilishi kerak bo'ladi, ammo eng muhimi, u Farhod va keng oiladan sud va oqibatlarga duch kelishi lozim. Uning obro'si, munosabatlari va vaziyatni boshqarish qobiliyati hammasi jiddiy xavf ostida. 100 qism hamma narsani buzdi. 101 qism esa buzilishni boshqarish haqida. Diqqat qiling, chunki drama aynan shu yerdan kuchayadi. Aniqlashi va uning dunyosi qulashiga qaratilgan edi. Bu ochilish u suhbatni eshitganida, dalil topganida yoki barcha narsalarni birlashtirganida ham aslida halokatli edi. Uning ko'z o'ngida butun hayoti kulga aylanayotganini ko'rdik. Ukasiga bo'lgan ishonchi, Sanjar bilan orzu qilgan kelajagi hammasi kulga aylandi. Uning Guzal bilan bo'lgan to'qnashuvi to'la hissiyot va kuch bilan to'lgan edi. Bu faqat bolalar o'rtasidagi tortishuv emas, balki uning yuziga chizilgan chuqur nohaqlik edi. Guzalning himoyalari, uning sevgi va taqdir haqidagi oqlovlari Malikaning haqiqiy qayg'iga qarshi bo'sh edi. Endi 101 qism uchun taxminlar qanday? Oila ichidagi zaif tinchlik endi yo'q. Keyingi qismda Farhodning jahli eng yuqori cho'qqisiga yetish kutilmoqda. U va Sanjar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ehtimol kuch ishlatish bilan to'qnashuv deyarli mumkin emasdek ko'rinadi. Bu faqat so'z urushi bo'lmaydi, jismoniy to'qnashuv yoki haqiqatni hammaga ochib beradigan jamoatchilik skandalining xavfi ham katta. Malika uchun 101 qism uning qayg'udan mustahkamlikka yetadigan og'ir yo'lining boshlanishi bo'lishi mumkin. U qayg'uga botadimi yoki bu noaniqlik uning ichida yangi kuch uyg'otadimi? Biz uning hayoti va ukasi bilan munosabati haqida qiyin qarorlarni qabul qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Guzal esa bu voqeaga yuzma-yuz kelishi kerak bo'ladi. Sir asosiy shaxslar bilan ochildi va endi uni xatolar ortida yashir olmaydi. U faqat Malikaga emas, balki oila ichidagi o'zining olib kelgan to'liq zararni ham qabul qilishga majbur bo'ladi.
Savol shunda, u haqiqatan ham kechiradimi yoki o'z harakatlarini oqlashda davom etadimi? Va nihoyat barcha ko'zlar Sanjarda. 101 qism uni burchakka sigadi. U tanlov qilishi kerak bo'ladi, ammo eng muhimi, u Farhod va keng oiladan sud va oqibatlarga duch kelishi lozim. Uning obro'si, munosabatlari va vaziyatni boshqarish qobiliyati hammasi jiddiy xavf ostida. 100 qism hamma narsani buzdi. 101 qism esa buzilishni boshqarish haqida. Diqqat qiling, chunki drama aynan shu yerdan kuchayadi. Keling, Rangiz gullari serialining 100 qismiga chuqur tahlil qilaylik va keyingi 101 qismda kutilayotgan voqealarni ko'rib chiqaylik. Bu oddiy qism emas edi. Barcha uzoq davom etgan tarangliklar va sirlar qaynash nuqtasiga yetib, serial uchun muhim burilish nuqtasini tashkil etdi. Bu qismning butun kuchi Malikaning Sanjar va Guzal haqidagi orzusi bilan rostlikni aniqlashi va uning dunyosi qulashiga qaratilgan edi. Bu ochilish u suhbatni eshitganida, dalil topganida yoki barcha narsalarni birlashtirganida ham aslida halokatli edi. Uning ko'z o'ngida butun hayoti kulga aylanayotganini ko'rdik. Ukasiga bo'lgan ishonchi, Sanjar bilan orzu qilgan kelajagi hammasi kulga aylandi. Uning Guzal bilan bo'lgan to'qnashuvi to'la hissiyot va kuch bilan to'lgan edi. Bu faqat bolalar o'rtasidagi tortishuv emas, balki uning yuziga chizilgan chuqur nohaqlik edi. Guzalning himoyalari, uning sevgi va taqdir haqidagi oqlovlari Malikaning haqiqiy qayg'iga qarshi bo'sh edi. Endi 101 qism uchun taxminlar qanday? Oila ichidagi zaif tinchlik endi yo'q. Keyingi qismda Farhodning jahli eng yuqori cho'qqisiga yetish kutilmoqda. U va Sanjar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ehtimol kuch ishlatish bilan to'qnashuv deyarli mumkin emasdek ko'rinadi. Bu faqat so'z urushi bo'lmaydi, jismoniy to'qnashuv yoki haqiqatni hammaga ochib beradigan jamoatchilik skandalining xavfi ham katta. Malika uchun 101 qism uning qayg'udan mustahkamlikka yetadigan og'ir yo'lining boshlanishi bo'lishi mumkin. U qayg'uga botadimi yoki bu noaniqlik uning ichida yangi kuch uyg'otadimi? Biz uning hayoti va ukasi bilan munosabati haqida qiyin qarorlarni qabul qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Guzal esa bu voqeaga yuzma-yuz kelishi kerak bo'ladi. Sir asosiy shaxslar bilan ochildi va endi uni xatolar ortida yashir olmaydi. U faqat Malikaga emas, balki oila ichidagi o'zining olib kelgan to'liq zararni ham qabul qilishga majbur bo'ladi. Savol shunda, u haqiqatan ham kechiradimi yoki o'z harakatlarini oqlashda davom etadimi? Va nihoyat barcha ko'zlar Sanjarda. 101 qism uni burchakka sigadi. U tanlov qilishi kerak bo'ladi, ammo eng muhimi, u Farhod va keng oiladan sud va oqibatlarga duch kelishi lozim. Uning obro'si, munosabatlari va vaziyatni boshqarish qobiliyati hammasi jiddiy xavf ostida. 100 qism hamma narsani buzdi. 101 qism esa buzilishni boshqarish haqida. Diqqat qiling, chunki drama aynan shu yerdan kuchayadi. Aniqlashi va uning dunyosi qulashiga qaratilgan edi. Bu ochilish u suhbatni eshitganida, dalil topganida yoki barcha narsalarni birlashtirganida ham aslida halokatli edi. Uning ko'z o'ngida butun hayoti kulga aylanayotganini ko'rdik. Ukasiga bo'lgan ishonchi, Sanjar bilan orzu qilgan kelajagi hammasi kulga aylandi. Uning Guzal bilan bo'lgan to'qnashuvi to'la hissiyot va kuch bilan to'lgan edi. Bu faqat bolalar o'rtasidagi tortishuv emas, balki uning yuziga chizilgan chuqur nohaqlik edi. Guzalning himoyalari, uning sevgi va taqdir haqidagi oqlovlari Malikaning haqiqiy qayg'iga qarshi bo'sh edi. Endi 101 qism uchun taxminlar qanday? Oila ichidagi zaif tinchlik endi yo'q. Keyingi qismda Farhodning jahli eng yuqori cho'qqisiga yetish kutilmoqda. U va Sanjar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ehtimol kuch ishlatish bilan to'qnashuv deyarli mumkin emasdek ko'rinadi. Bu faqat so'z urushi bo'lmaydi, jismoniy to'qnashuv yoki haqiqatni hammaga ochib beradigan jamoatchilik skandalining xavfi ham katta. Malika uchun 101 qism uning qayg'udan mustahkamlikka yetadigan og'ir yo'lining boshlanishi bo'lishi mumkin. U qayg'uga botadimi yoki bu noaniqlik uning ichida yangi kuch uyg'otadimi? Biz uning hayoti va ukasi bilan munosabati haqida qiyin qarorlarni qabul qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Guzal esa bu voqeaga yuzma-yuz kelishi kerak bo'ladi. Sir asosiy shaxslar bilan ochildi va endi uni xatolar ortida yashir olmaydi.
U faqat malikaga emas, balki oila ichidagi o'zining olib kelgan to'liq zararni ham qabul qilishga majbur bo'ladi. Savol shunda, u haqiqatan ham kechiradimi yoki o'z harakatlarini oqlashda davom etadimi? Va nihoyat barcha ko'zlar Sanjarda. 101 qism uni burchakka sigadi. U tanlov qilishi kerak bo'ladi, ammo eng muhimi, u Farhod va keng oiladan sud va oqibatlarga duch kelishi lozim. Uning obro'si, munosabatlari va vaziyatni boshqarish qobiliyati hammasi jiddiy xavf ostida. 100 qism hamma narsani buzdi. 101 qism esa buzilishni boshqarish haqida. Diqqat qiling, chunki drama aynan shu yerdan kuchayadi. Keling, Rangiz gullari serialining 100 qismiga chuqur tahlil qilaylik va keyingi 101 qismda kutilayotgan voqealarni ko'rib chiqaylik. Bu oddiy qism emas edi. Barcha uzoq davom etgan tarangliklar va sirlar qaynash nuqtasiga yetib, serial uchun muhim burilish nuqtasini tashkil etdi. Bu qismning butun kuchi Malikaning Sanjar va Guzal haqidagi orzusi bilan rostlikni aniqlashi va uning dunyosi qulashiga qaratilgan edi. Bu ochilish u suhbatni eshitganida, dalil topganida yoki barcha narsalarni birlashtirganida ham aslida halokatli edi. Uning ko'z o'ngida butun hayoti kulga aylanayotganini ko'rdik. Ukasiga bo'lgan ishonchi, Sanjar bilan orzu qilgan kelajagi hammasi kulga aylandi. Uning Guzal bilan bo'lgan to'qnashuvi to'la hissiyot va kuch bilan to'lgan edi. Bu faqat bolalar o'rtasidagi tortishuv emas, balki uning yuziga chizilgan chuqur nohaqlik edi. Guzalning himoyalari, uning sevgi va taqdir haqidagi oqlovlari Malikaning haqiqiy qayg'iga qarshi bo'sh edi. Endi 101 qism uchun taxminlar qanday? Oila ichidagi zaif tinchlik endi yo'q. Keyingi qismda Farhodning jahli eng yuqori cho'qqisiga yetish kutilmoqda. U va Sanjar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ehtimol kuch ishlatish bilan to'qnashuv deyarli mumkin emasdek ko'rinadi. Bu faqat so'z urushi bo'lmaydi, jismoniy to'qnashuv yoki haqiqatni hammaga ochib beradigan jamoatchilik skandalining xavfi ham katta. Malika uchun 101 qism uning qayg'udan mustahkamlikka yetadigan og'ir yo'lining boshlanishi bo'lishi mumkin. U qayg'uga botadimi yoki bu noaniqlik uning ichida yangi kuch uyg'otadimi? Biz uning hayoti va ukasi bilan munosabati haqida qiyin qarorlarni qabul qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Guzal esa bu voqeaga yuzma-yuz kelishi kerak bo'ladi. Sir asosiy shaxslar bilan ochildi va endi uni xatolar ortida yashir olmaydi. U faqat Malikaga emas, balki oila ichidagi o'zining olib kelgan to'liq zararni ham qabul qilishga majbur bo'ladi. Savol shunda, u haqiqatan ham kechiradimi yoki o'z harakatlarini oqlashda davom etadimi? Va nihoyat barcha ko'zlar Sanjarda. 101 qism uni burchakka sigadi. U tanlov qilishi kerak bo'ladi, ammo eng muhimi, u Farhod va keng oiladan sud va oqibatlarga duch kelishi lozim. Uning obro'si, munosabatlari va vaziyatni boshqarish qobiliyati hammasi jiddiy xavf ostida. 100 qism hamma narsani buzdi. 101 qism esa buzilishni boshqarish haqida. Diqqat qiling, chunki drama aynan shu yerdan kuchayadi. Aniqlashi va uning dunyosi qulashiga qaratilgan edi. Bu ochilish u suhbatni eshitganida, dalil topganida yoki barcha narsalarni birlashtirganida ham aslida halokatli edi. Uning ko'z o'ngida butun hayoti kulga aylanayotganini ko'rdik. Ukasiga bo'lgan ishonchi, Sanjar bilan orzu qilgan kelajagi hammasi kulga aylandi. Uning Guzal bilan bo'lgan to'qnashuvi to'la hissiyot va kuch bilan to'lgan edi. Bu faqat bolalar o'rtasidagi tortishuv emas, balki uning yuziga chizilgan chuqur nohaqlik edi. Guzalning himoyalari, uning sevgi va taqdir haqidagi oqlovlari Malikaning haqiqiy qayg'iga qarshi bo'sh edi. Endi 101 qism uchun taxminlar qanday? Oila ichidagi zaif tinchlik endi yo'q. Keyingi qismda Farhodning jahli eng yuqori cho'qqisiga yetish kutilmoqda. U va Sanjar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ehtimol kuch ishlatish bilan to'qnashuv deyarli mumkin emasdek ko'rinadi. Bu faqat so'z urushi bo'lmaydi, jismoniy to'qnashuv yoki haqiqatni hammaga ochib beradigan jamoatchilik skandalining xavfi ham katta. Malika uchun 101 qism uning qayg'udan mustahkamlikka yetadigan og'ir yo'lining boshlanishi bo'lishi mumkin. U qayg'uga botadimi yoki bu noaniqlik uning ichida yangi kuch uyg'otadimi? Biz uning hayoti va ukasi bilan munosabati haqida qiyin qarorlarni qabul qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Guzal esa bu voqeaga yuzma-yuz kelishi kerak bo'ladi.
Sir asosiy shaxslar bilan ochildi va endi uni xatolar ortida yashira olmaydi. U faqat malikaga emas, balki oila ichidagi o'zining olib kelgan to'liq zararni ham qabul qilishga majbur bo'ladi. Savol shunda, u haqiqatan ham kechiradimi yoki o'z harakatlarini oqlashda davom etadimi? Va nihoyat barcha ko'zlar Sanjarda. 101 qism uni burchakka sigadi. U tanlov qilishi kerak bo'ladi, ammo eng muhimi, u Farhod va keng oiladan sud va oqibatlarga duch kelishi lozim. Uning obro'si, munosabatlari va vaziyatni boshqarish qobiliyati hammasi jiddiy xavf ostida. 100 qism hamma narsani buzdi. 101 qism esa buzilishni boshqarish haqida. Diqqat qiling, chunki drama aynan shu yerdan kuchayadi. Keling, Rangiz gullari serialining 100 qismiga chuqur tahlil qilaylik va keyingi 101 qismda kutilayotgan voqealarni ko'rib chiqaylik. Bu oddiy qism emas edi. Barcha uzoq davom etgan tarangliklar va sirlar qaynash nuqtasiga yetib, serial uchun muhim burilish nuqtasini tashkil etdi. Bu qismning butun kuchi Malikaning Sanjar va Guzal haqidagi orzusi bilan rostlikni aniqlashi va uning dunyosi qulashiga qaratilgan edi. Bu ochilish u suhbatni eshitganida, dalil topganida yoki barcha narsalarni birlashtirganida ham aslida halokatli edi. Uning ko'z o'ngida butun hayoti kulga aylanayotganini ko'rdik. Ukasiga bo'lgan ishonchi, Sanjar bilan orzu qilgan kelajagi hammasi kulga aylandi. Uning Guzal bilan bo'lgan to'qnashuvi to'la hissiyot va kuch bilan to'lgan edi. Bu faqat bolalar o'rtasidagi tortishuv emas, balki uning yuziga chizilgan chuqur nohaqlik edi. Guzalning himoyalari, uning sevgi va taqdir haqidagi oqlovlari Malikaning haqiqiy qayg'iga qarshi bo'sh edi. Endi 101 qism uchun taxminlar qanday? Oila ichidagi zaif tinchlik endi yo'q. Keyingi qismda Farhodning jahli eng yuqori cho'qqisiga yetish kutilmoqda. U va Sanjar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ehtimol kuch ishlatish bilan to'qnashuv deyarli mumkin emasdek ko'rinadi. Bu faqat so'z urushi bo'lmaydi, jismoniy to'qnashuv yoki haqiqatni hammaga ochib beradigan jamoatchilik skandalining xavfi ham katta. Malika uchun 101 qism uning qayg'udan mustahkamlikka yetadigan og'ir yo'lining boshlanishi bo'lishi mumkin. U qayg'uga botadimi yoki bu noaniqlik uning ichida yangi kuch uyg'otadimi? Biz uning hayoti va ukasi bilan munosabati haqida qiyin qarorlarni qabul qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Guzal esa bu voqeaga yuzma-yuz kelishi kerak bo'ladi. Sir asosiy shaxslar bilan ochildi va endi uni xatolar ortida yashira olmaydi. U faqat Malikaga emas, balki oila ichidagi o'zining olib kelgan to'liq zararni ham qabul qilishga majbur bo'ladi. Savol shunda, u haqiqatan ham kechiradimi yoki o'z harakatlarini oqlashda davom etadimi? Va nihoyat barcha ko'zlar Sanjarda. 101 qism uni burchakka sigadi. U tanlov qilishi kerak bo'ladi, ammo eng muhimi, u Farhod va keng oiladan sud va oqibatlarga duch kelishi lozim. Uning obro'si, munosabatlari va vaziyatni boshqarish qobiliyati hammasi jiddiy xavf ostida. 100 qism hamma narsani buzdi. 101 qism esa buzilishni boshqarish haqida. Diqqat qiling, chunki drama aynan shu yerdan kuchayadi. Aniqlashi va uning dunyosi qulashiga qaratilgan edi. Bu ochilish u suhbatni eshitganida, dalil topganida yoki barcha narsalarni birlashtirganida ham aslida halokatli edi. Uning ko'z o'ngida butun hayoti kulga aylanayotganini ko'rdik. Ukasiga bo'lgan ishonchi, Sanjar bilan orzu qilgan kelajagi hammasi kulga aylandi. Uning Guzal bilan bo'lgan to'qnashuvi to'la hissiyot va kuch bilan to'lgan edi. Bu faqat bolalar o'rtasidagi tortishuv emas, balki uning yuziga chizilgan chuqur nohaqlik edi. Guzalning himoyalari, uning sevgi va taqdir haqidagi oqlovlari Malikaning haqiqiy qayg'iga qarshi bo'sh edi. Endi 101 qism uchun taxminlar qanday? Oila ichidagi zaif tinchlik endi yo'q. Keyingi qismda Farhodning jahli eng yuqori cho'qqisiga yetish kutilmoqda. U va Sanjar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri ehtimol kuch ishlatish bilan to'qnashuv deyarli mumkin emasdek ko'rinadi. Bu faqat so'z urushi bo'lmaydi, jismoniy to'qnashuv yoki haqiqatni hammaga ochib beradigan jamoatchilik skandalining xavfi ham katta. Malika uchun 101 qism uning qayg'udan mustahkamlikka yetadigan og'ir yo'lining boshlanishi bo'lishi mumkin. U qayg'uga botadimi yoki bu noaniqlik uning ichida yangi kuch uyg'otadimi?
Biz uning hayoti va ukasi bilan munosabati haqida qiyin qarorlarni qabul qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Guzal esa bu voqeaga yuzma-yuz kelishi kerak bo'ladi. Sir asosiy shaxslar bilan ochildi va endi uni xatolar ortida yashira olmaydi. U faqat malikaga emas, balki oila ichidagi o'zining olib kelgan to'liq zararni ham qabul qilishga majbur bo'ladi. Savol shunda, u haqiqatan ham kechiradimi yoki o'z harakatlarini oqlashda davom etadimi? Va nihoyat barcha ko'zlar Sanjarda. 101 qism uni burchakka sigadi. U tanlov qilish